O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2023 yil 23 oktyabr kungi 316 sonli farmoyishi ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyatida tarkibida giyohvandlik, psixotrop va kuchli ta'sir qiluvchi moddalar bo'lgan dori preparatlarining noqonuniy aylanishiga qarshi kurashish, tezkor profilaktik tadbirni o'tkazish samaradorligini oshirish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Jumladan joriy yilning 25-noyabr kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti, jinoyat qidiruv xizmati, giyohvandlik vositalarini noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish boshqarmasi boshlig'ining o'rinbosari boshchiligidagi ishchi guruh hamda Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan aholi, ayniqsa yoshlar orasida bir qator profilaktik tadbirlar o'tkazildi. Dastlab Andijon davlat pedagogika institutida og'ulsiz dunyo sari shiorasida profilaktik uchrashuv tashkil etildi. Profilaktik uchrashuvda talabalarga Ichki ishlar vazirligi tomonidan tayyorlangan giyohvandlik vositalarining og'ir asoratlari aks etgan maxsus video film namoyish etildi. Shuningdek, uchrashuv jonli savol-javob tarzida o'tkazilib, giyohvandlikning salbiy oqibatlari talabalarga tushuntirildi hamda ularni qiziqtirgan savollariga atroflicha javoblar berildi. Andijon davlat pedagogika instituti tasviriy san'at fakulteti o'qituvchi talabalari tomonidan yo'nalishda qatnovchi avtobuslarga giyohvandlikning og'ir oqibatlari aks etgan rasmlar chizilib, aholi orasida targ'ibot qilish maqsadida yo'nalishga chiqarildi. Shuningdek, talabalar tomonidan giyohvandlik iskanjasi nomli rasm chizish soati o'tkazildi. Andijon viloyati psixoneurologiya dispanseri ma'muriyati va davolovchi vrachlari bilan profilaktik uchrashuv tashkil etilib, ichki ishlar organlari va mazkur muassasa bilan hamkorlik ishlaridagi yutuq va kamchiliklar sarhisob qilindi. Hamkorlikdagi ishlar samaradorligini oshirish maqsadida takliflar o'rtaga tashlandi. Andijon davlat universitetida o'tkazilgan profilaktik uchrashuvda bugungi kunda giyohvandlik va nazorat ostidagi dori vositalari bilan bog'liq yoshlar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarning kelib chiqish sabablari tushuntirildi. Uchrashuvda giyohvandlik vositalarining ayanchli oqibatlari to'g'risidagi videorolik namoyish etilib, ularni qiziqtirgan savollariga javoblar berildi. Giyohvandlik hamda nazorat ostidagi dori vositalarining noqonuniy muomalasini oldini olish maqsadida Andijon temir yo'l vokzali hamda Yangi bozor hududlaridagi aholi hamda yoshlar gavjum joylarda targ'ibot va tashviqot ishlari olib borilib, giyohvandlik illati hamda Ichki ishlar vazirligi hamda hududiy ichki ishlar bo'limlarining ishonch telefonlari, elektron manzillari aks etgan bukletlar tarqatildi. Bundan tashqari giyohvandlik va psixotrop dori vositalarining chetdan kontrabanda yo'li bilan kirib kelishini oldini olish maqsadida Andijon viloyatining Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh hududlardagi vaziyat ko'zdan kechirildi. Boshqa huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan hamkorlikdagi ishlar tahlil qilindi.